Jonim, salonga bordim, suzishga bordim. Umuman chiroyli bo'lmayapman. Chiroyli bo'lish uchun nima qilishim kerak? Chiroyli bo'lish uchun salon, suzish shart emas. Sen qaytadan tug'ilishing kerak. Bore. Ey, oynis. Voy. Oynisa! Oynisa! Internet chiqdi, balo chiqdi deb bekorga aytishmaydi, mana. Bular bo'lmas narsalarni yozadigan bo'lib ketishgan, qarang. Mana Xitoyga borgansiz, to'g'rimi? Borgansiz, mana yozib qo'yganini qarang. Xitoyda o'g'irlik uchun tilini kesishyapti ekan, aka. Rostmi shu gap? Ayting, bordingiz, ko'rdingiz, rostmi? O'lay o'g'ri. Mashrab aka? Xo'p. Mani o'rtoqlarim, do'stlarim ahmoqsan, ahmoqsan deyapti. Shunchalik ahmoq ko'rinaman. Yo'q, asalim, sen ahmoq emassan. Sen bilan gaplashgan men ahmoqman. Men. Boring. Sendan o'ynasa yaxshi edi. Ey, buni qaranglar. Bir qitig'i bor sigir xo'jayiniga qarab, xo'jayin shu sutni do'kondan olib kelsak bo'lmaydimi? Deyamush.